Bolalarni gapirishda nuqsonlarni sezgan ota-onalar qanday yo'l tutish haqida? Siz logopedmisiz yoki doktormisiz? O'zini boshqara olmaslik, nutqini boshqara olmaslik tuyg'ulari kuchayavergan sari bolalarda duduqlanish holati ham kuchaygan. Hamma narsa bir-biriga bog'liqdi. Bolalarda kechayotgan qo'rquv, stress, depressiya holatlari, onalarda kechayotgan homiladorlik holati, agarda tanani boshqarmasdan turib nutqni boshqarsa, bu menimcha yaxshi natijaga olib kelmaydi. Ota-onalar ko'p savol berishadi, 100% garantiya berasizmi? Qancha bo'ladi? Natija qanday bo'ladi? Ko'plab bolalar bilan ishlaganimizda ota-onalar meditsina tomonlama hamma narsani qo'llab ko'rishadi. Yoshi katta yigit va qizlarda ular yana ham kuchli stressga tushishadi. Diqqatini tarqoq qiluvchi narsalar albatta telefon va gadjetlarda. Farzandingizning taqdirini o'zgartirish sizning qo'lingizda. Tarting, yaxshilab torting Marsel. Tortib turishingiz kerak, lablaringizni torting mana. Cho'zilsin. Bu xuddiki makaronlar bo'lib, qanaqa yeysiz? 500 so'mlik rezinkani biz yorishimiz kerak. Bu yorilish uchun. Biz esa uni yorish uchun yaratilganmiz. Agar buni yora olmasangiz, oddiy rezinkani yora olmasangiz, muskin odam bo'lmaysiz. Sen kerak, ha? Qolasan, qopmi? Chiqqan ustoz. Vot, chiqolasan. Shuncha inson chiqolmas. Sen albatta chiqasan, chunki sen kuchlisan. Bugun bolalarda uchraydigan nutqiy kamchiliklarga sabab bo'luvchi omillar, ularni bartaraf etish yo'llari. Bolalarni gapirishda nuqsonlarni sezgan ota-onalar qanday yo'l tutish haqida Ma'mur Mustafayeva bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yosh bo'lishingizga qaramasdan anchagina tajribangiz bor. Buni videolaringizdan, ijtimoiy tarmoqlardagi qo'yilayotgan postlardan ko'rishimiz mumkin. Rahmat. Eng muhimi, xalqimizga foydangiz tegyapti. Albatta. Qisqacha o'zingizni tomoshabinlarimizga tanishtirib o'tsangiz. Men Ma'mura Mustafayevna, yoshim 20 da. Hozirda O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universitetining 3-chi bosqich talabasiman va hozirda bolalarga notiqlik san'atidan dars berib kelmoqdaman. Sohangizni o'zgartirdingizmi? Yo'q, meni soham o'zgarmadi. Hali ham jurnalistika yo'nalishida bolalarni chiroyli gapirish, ravon va aniq nutq so'zlashda ularga yordam berib kelmoqdaman. Bu sohaga kirib kelishingizga nima sabab bo'lgan aslida? Bu sohaga kirib kelishimga aslida ichki menim, ya'ni meni menligimni ko'rsata olmagan qo'rquv va hayajonlarimni yengishimda bo'lgan harakatlarim sababchi bo'ldi asosiy. Mutaxassislikka keladigan bo'lsak, hozirgi kunda juda ham ko'p savollar kelyapti. Siz logopedmisiz yoki doktormisiz, defektologmisiz degan savollar juda ham ko'p. Yo'q, menda dorilar yo'q. Men doktor emasman. Menda massajlar yo'q. Men logoped ham emasman. Men aynan jurnalistika yo'nalishida, notiqlik san'atida qo'llaniladigan texnika va uslublarda bolalarni chiroyli gapirtirishga yordam beruvchi insonman desam ham bo'ladi. Tug'ilgandan keyin bolalarning hayotida qaysi omillar bolani gapirtirishga va nutqini rivojlantirishga yordam beradi aslida? Bolalarning nutqini rivojlantirishda albatta birinchi o'rinda tashqi motorikalarni rivojlantirish kerak. Bolalar ko'zlari bilan ko'rayotgan, quloqlari bilan eshitayotgan har bir holatlar bolalarni ongida ustanovka bo'lib saqlanib qoladi. Shuning uchun biz atrof muhitimizga, oilaviy muhitimizga e'tibor berishimiz kerak. Ya'ni bolalarga nimalarni ko'rsatyapmiz, ular qanday rivojlanyapti, shularga e'tibor bersak, bola nutqida kamchiliklar bo'lmaydi deb o'ylayman. Shuning uchun ota-onalar doim atrof muhitida bolalarga nima ko'rsatyapmiz, ular nimalarni o'rganishyapti, mana shu narsalarga ko'p e'tibor berishimiz kerak. Ahmadali, u yorilishga tayyor bo'lyapti. Sen qo'lingni mana shu yumshoq qilib turaverasizmi? Uni yorish uchun biz qo'llarimizni harakatga solamiz. Davay, uni shunday mashinaga deb yorib olishingiz kerak. Hozirgi kunda bolalarning nutqida qaysi xatolar ko'p uchrayapti? Hozirgi kunda aynan duduqlanish holatlari bolalarda juda ham ko'p uchrayapti. Va nutqiy kamchiliklar harflarni ayta olmaslik, unli harflar, untosh tovushlarni chiqara olmaslik, 10 yosh, 13 yosh bo'lib turib
3 yoshcha nutqda gapirish, ya'ni tengdoshlariga nisbatan nutqiy orqada qolish holatlari juda ham ko'p uchraydi. Shuning uchun doim biz farzandlarimizni nutqiga e'tiborli bo'lishimiz kerak. O'tib ketuvchi holatlar deb ko'pchilik befarq bo'lishadi, lekin bola nutqi eng asosiy holatlardan biri, chunki biz har bir kasbda, har bir jarayonda biz gapirishimiz kerak, gapira olishimiz kerak, erkin fikrimizni yetkaza olishimiz kerak. Shuning uchun ota-onalar farzandlarini nutqiga e'tiborli bo'lishini so'rayman har doim. O'zi aslida nima sabab bo'ladi bolani duduqlanishiga, qo'rqishiga, gapirmasligiga yoki u gapirish xohlamaydimi? Bolaning nutqiy kamchiliklari kelib chiqishiga sabab bo'ladigan holatlar bu qo'rquv va hayajon. Kelib chiquvchi holatlari qo'rquv va hayajon. Qo'rquv va hayajon bo'lgandan keyin, bolani ongida ikkilanish bo'lgandan keyin, albatta bu duduqlanish holatiga olib keladi. Psixologiyada o'qiganimda, hattoki bolalarni, ya'ni onalarni homiladorlik holatidan, bola rivojlanish holatidan boshlab uni tug'ilishigacha bo'lgan jarayon ham bolalarning nutqiga ta'sir o'tkaza oladi. Shuning uchun homiladorlik holatidagi stress va depressiyalar ham bolalarning nutqiga ta'sir o'tkazishi mumkin. Boya aytganimdek, onalar, farzandingiz bu sizni asl kimligingiz. Sizning uslubingiz qanaqa aslida? Bolalar bilan qanaqa yondashasiz? Qanaqa shug'ullanasiz ular bilan? Shu haqida qisqacha gapirib bersangiz. Hozirgi kunda aynan duduqlanish holatlari bilan ishlayapmiz va ularga hech qanday dorilarsiz, massajlarsiz yordam beryapmiz. Qanday? Jurnalistika uslublarida, texnika, nafas, artikulyatsiya, bosim mashqlari orqali bolalarning nutqini rivojlantirsa bo'ladi. Men mana shu narsani olib chiqish uchun ijtimoiy tarmoqlarga ko'pincha duduqlanish holati va natijalarini ijtimoiy tarmoqlarga qo'yib kelyapman. Birinchi kelgan holati bolani va 15ta darsdan keyin, 10ta darsdan keyingi holatini, natijalarini qo'yib kelyapman. Va bu yerda hech qanday sehr jodular yoki bu yerda hech qanaqa dorilar yo'q. Bu yerda faqat har bir bola bilan alohida individual tarzda ishlaymiz. Sababi ularda natija bo'lishi uchun, yaxshi natijaga erishish uchun va doim biz o'rgatgan texnikalarda, uslublarda bolalar gapirishi uchun, nutqini o'zi boshqarib gapirishi uchun biz yakka tartibda har bir bola bilan ishlaymiz va shunday holatlar bo'ladi, bolalar kelishadi onalari bilan va menga onalar shunday savol berishadi. Natija bo'ladimi? Qanchadan keyin natija bo'ladi? O'zi shu yo'nalish to'g'rimi? 100% natija bo'ladimi deb aytishadi. Lekin men har doim aytaman, bizni farzandlarimiz texnika yoki buyumlar emas. Mana bu texnikalarga biz garantiya bera olamiz, qanchadir muhlat. Lekin jonli insonga, jonli bolaga garantiyalar berilmaydi. Chunki har xil muhitlar o'zgarishi bo'ladi, har xil holatlar bo'lishi mumkin. Biz ularga 100% garantiya mana shunday natijaga erishasan deya olmaymiz. Har bir bola bilan qo'limizdan kelgancha harakat qilib, ularga aynan jurnalistika yo'nalishida qo'llaniladigan texnika va uslublarni, nafas, bosim, artikulyatsiya mashqlari orqali ularni chiroyli gapirishiga, aniq va ravon nutq so'zlashiga yordam beramiz. Va shu yo'nalishda ota-onalarni ko'zida, quvonchida, tabassum ulashishda hech qachon charchamaymiz. Aynan nutqni rivojlantiruvchi texnika va uslublarda ishlaymiz. Duduqlanish holati qo'rquv va hayajondan kelib chiqadi. Bolaning ongida ikkilanish holatlari, qo'rquv, hayajon, depressiya holatlari kuchaygan sari bu narsa bolalarning nutqida namoyon bo'ladi. Bizga keladigan bolalarning ko'pchiligi mana shunday nutqiy kamchiliklari bor bolalar va ularga hozirgi kunda yaxshi natijalarga erishishga yordam beryapmiz. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'rgan bo'lsangiz, bolalarni birinchi holati va natijaga chiqishgan holatlarni qo'yib bormoqdamiz. Bularning hammasi ko'rib turganingizdek, aynan jurnalistika yo'nalishida. Ismingiz? Ahmad Daljon. Yoshingiz nechida? Meni ismim Ahmad Ali. Meni
Yaşım 8'de. Abdullah. Abdullah yaşınız neçede? 6'da. Oyingizning ismi nima? Adina. Balan. Ben benim davletim. Onam meni jannatim. Baxtimga sog' bo'lsin. Shu ikki omonatim. Ish jarayoningizda qanaqadir noodatiy uslublar bo'lganmi? Masalan, bemor kelgan bolalaringizda qanaqadir kulgili vaziyatlar yoki juda qo'rqinchli vaziyatlar ham bo'lganmi? Masalan, bolalar bilan aloqador. Bolalar bilan aloqador juda ham kuchli holatlar kelishadi. Ya'ni duduqlanish holati tanaga o'tgan. Ya'ni u duduqlanish holati aslida so'zda bo'lish kerak. Yillar mobaynida stress, depressiyalar kuchayavergan sari, ustma o'zini boshqara olmaslik, nutqini boshqara olmaslik tuyg'ulari kuchayavergan sari bolalarda, bolani ongi, bolani tanasi o'savergan sari duduqlanish holati ham kuchaygan va u holatlar bolalarni tanasiga o'tishga sabab bo'lgan. Ya'ni oyoqlariga, qo'llarini qattiq bosib, oyoqlarini qattiq bosib gapirish yoki jag'larda qotish holatlari juda ham ko'p qo'rqinchli holatlar kelishadi, kuzatiladi. Va ularga birinchi o'rinda qanday yordam beramiz? Ularga birinchi o'rinda tanasidan yo'qotamiz duduqlanishni. Birinchi tanasini boshqarishni o'rgatamiz va keyin nutqini boshqarishni o'rgatamiz. Agarda tanani boshqarmasdan turib nutqni boshqarsa, bu menimcha yaxshi natijaga olib kelmaydi. Shu uchun biz har doim birinchi o'rinda tanasini boshqarishni o'rgatamiz bolalarga, keyin esa nutqini boshqarishni o'rgatamiz. Shunday holatlar, shunday qo'rqinchli holatlar juda ham ko'p kuzatiladi. Aynan u holatlar, tanaga o'tish holatlari kattalarda kuzatiladi. Ya'ni 25 yosh, 18 yosh, 17 yosh, 13 yosh holatlarda kuzatiladi. Chunki bolada boy aytganimdek, bolani ongi o'savergan sari, tanasi o'savergan sari boladagi nuqson, duduqlanish holati ham o'sayveradi. Shuni hisobiga ular nutqini tanasiga berishga harakat qiladi. Chiroyli gapiray, shu duduqlanishim sezilib qolmasin, ko'rinmasin. Odamlar orasida gapira olmay qolmayman, hozir yana duduqlanib qolsam-chi degan holatlar bo'ladida, ular stressni, depressiyani yana miyasiga, yana ongiga beradida, u keyin tanaga berib boradi. Shu so'zim chiqsin deb tanasiga urib chiqaradi, qo'liga, oyoqlarini qimirlatib chiqaradi, so'zlarini, boshini egib chiqaradi so'zlarini va vaholanki nutqida ham kamchilik bor, tanada ham kamchilik kuzatiladi. Befarq onalar haqida nima deya olasiz? Farzandini masalan gapirishiga yoki nutqdagi muammolarda salbiy ta'sir ko'rsatadigan ota-onalar ham bor. Masalan, gapirishda har doim janjal bo'ladigan oilada albatta notinch bo'ladi. Bu oiladagilar farzandiga nuqsonlar bo'lishi mumkin. Nutqida bo'lishi mumkin yoki tanasida bo'lishi mumkin aytayotganingiz. Albatta. Bu bolalarning taqdiri qanaqa bo'ladi agar ota-onalar e'tibor qaratmasa? Ota-onalar har doim farzandiga birinchi o'rinda e'tibor qaratish kerak. Chunki har bir muhitdagi holat bolaga juda ham katta ta'sir o'tkaza oladi. Bola ko'rayotgan, ko'zlari bilan ko'rayotgan va quloqlari bilan eshitayotgan holatlari ularni nutqiga, hattoki nutqiga kerak bo'lsa, ularni ruhiy tomonlama ham sindirib qo'yishi mumkin. Oilada kechayotgan muhit, oilada kechayotgan tartibsizlik, urush, janjal holatlari, farzandim eshitmaydi, farzandim ko'rmaydi, farzandim his qilmaydi deb o'ylashadi. Lekin farzandingiz aslida siz ko'rsatmasangiz ham sizni his qilib turishadi va ular eshitsa, agar quloqlari bilan ko'rsa, bola his qilgan har bir narsasi bolaning ruhiy holatiga ta'sir o'tkaza oladi. Yoshi katta yigit va qizlarda shunday depressiya holatlari, aytganimdek, tanaga o'tish holatlari kuzatilgandan keyin ular yana ham kuchli stressga tushishadi va o'zini shaxsiy hayotida ham, o'zini ish jarayonida ham bu narsa juda ham katta ta'sir qiladi. Biror joyga ishga kirish uchun borganda shunday o'quvchilarim bo'ladi. Ular aytishadi, ichidan, qalbidan men his qilaman ularni,
Men hattoki bitta odamga assalomu alaykum deb aytishga qiynalaman. Lekin mana shu narsani juda ham istayman, lekin shu narsa meni nutqimda chiqmaydi, shu so'z meni nutqimda chiqmaydi deb ichlardagi samimiylikni aytishadi. Men shunda juda ham hayron bo'laman. Ularga qo'limdan kelgancha yordam beraman. Bizni nutqimiz, bizni asl kimligimiz, bizni ichimiz, bizni nutqimizda namoyon bo'ladi. Bizni qo'rquvlarimiz, bizni hayajonlarimiz bizni nutqimizda aks etadi. Shuning uchun ular shu narsani asl ildizini tushunib yetmaganligi uchun ham xohlashadi, lekin asl nimaligini tushunib yetishmaydi. Aslida buni qanday to'g'irlash kerakligini tushunib yetishmaydi. Men har doim aytaman shu uchun, har doim bu o'zingga bog'liq. Biz faqat yo'l ko'rsatamiz, mana shu yo'ldan yurish, bu seni o'zingga bog'liq. Bu seni iching, chunki bu seni nutqing. Nutq bu seni kimliging. Kerak bo'lsa nutqga muhabbat ila boq deyman, chunki haqiqatan ham bu nutqimiz, bu bizning kimligimiz. Bizning qo'rquv hayajonlarimiz nutqimizda ko'rinadi har doim. Siz o'zingizni, ichki o'zingizni tashqariga chiqaring. So'zingizda chiqara olishingiz kerak. Shuning uchun bu ruhiy holat, bu hech qanday kasallik emas. Duduqlanishni davosi yo'q deyman. Chunki haqiqatan ham duduqlanishni davosi yo'q. Chunki u kasallik emas. U ruhiy holat. U bizni ongimizda, ruhiyatimizda kechayotgan holat. Biz nutqimizni boshqarishimiz kerak. Bolalar o'zini nutqini o'zi bosh, kattalar ham. Misol uchun men va siz o'zingizni nutqingizni o'zingiz ongingizda boshqarasiz va nima deyishingiz kerakligini ongingizda o'ylaysiz va uni nutqingizda ko'rsatasiz. Va mana bu yerda kechayotgan hayajon va qo'rquv uni ushlab qolishi mumkin. Biz mana shu narsani chiqarishda yordam beramiz. Ko'plab bolalar bilan ishlaganimizda ota-onalar meditsina tomonlama hamma narsani qo'llab ko'rishadi. Lekin yetarlicha natija bo'lmaydi. Chunki gapirtirib beruvchi, ravon, aniq nutq so'zlab beruvchi va bolani diqqatini, ongini yoquvchi dori-darmonlar yo'q. Hech qayerda dunyo bo'yicha gapirtirib beruvchi dorilar yo'q hech qayerda. Biz o'zimiz nutqimizni o'zimiz boshqaramiz. Hamma narsa bir-biriga bog'liq. Onalarda kechayotgan homiladorlik holati, bolalarda kechayotgan qo'rquv, stress, depressiya holatlari va onalarning ichida kechayotgan qo'rquv, stress va depressiya holatlari bolalarning nutqiga ta'sir qilayotgan holatlar. Bularni hammasi jamlanib nutq kamchiliklariga olib keladi. Shuning uchun buni biz kasallik deya olmaymiz. Bu holat. Holatni o'zgartirish muhitimiz va bizni ong tomonlama rivojlanishimizga bog'liq. Sizning oldingizga kelgan bolalarga natija va o'zgarishlar necha kundan keyin samara berishni boshlaydi? Umumiy qilib aytganda, natija har doim bo'ladi va natija qanchalik bo'lishi bu bolani o'ziga bog'liq va harakatiga bog'liq. Juda ham dangasa, qaysar, shu holatgacha ham kelgan bolalar bor-da. Ular bilan ishlash jarayoni juda ham ko'pga cho'zilib ketadi. Chunki ularni qaysarlik holatlari, dangasalik holatlaridan birinchi yo'qotamiz. Keyin esa nutqiga o'tamiz. Shuning uchun hammada bir xil natija ketmaydi. Natija albatta bo'ladi. Natija qanchalik darajada bo'lishi bu bolalarni o'ziga bog'liq. Har doim ularni harakatiga biz har bir bolaga alohida yondashamiz. Ya'ni har bitta bola bilan biz alohida ishlaymiz. O'sha jarayonda ularni harakati qanchalik bo'lsa, biz ham qo'limizdan kelgan barcha bilimlarimizni bolalarga o'rgatamiz. Natija olish ularni harakatiga bog'liq albatta. Shuning uchun garantiya bermayman hech kimga. Bizga keladigan ota-onalar ko'p savol berishadi. 100% garantiya berasizmi? Qancha bo'ladi? Natija qanday bo'ladi? Men bilmayman. Hammasi Allohdan avvalambor va biz harakatni qilamiz. Natija qanchalik bo'lishi bolaning harakatiga bog'liq. Va farzandingiz buyum yoki jihozlar emas. Konditsioner, stol-stullarga necha yillik garantiyalar beriladi, lekin farzandlarga garantiya yo'q. Chunki bu bizni jonli
farzandimiz. Uni muhiti o'zgarishi mumkin, uni holati o'zgarishi mumkin. Biz unga garantiya bera olmaymiz. Mazmunli suhbat uchun rahmat, Ma'mura. O'ylaymanki, xalqimiz uchun bu suhbat mazmunli va yaxshi bo'ladi degan umiddaman. Bizning kuzatuvchilarga va shu sohaga qiziquvchilarga o'zingizning tavsiyalaringizni aytib o'tishingiz mumkin. Ota-onalar, eng asosiysi farzandingizga e'tiborli bo'ling. Farzandimizda kechayotgan har bir jarayonlar ularning kelajagiga katta ta'sir o'tkaza oladi. Va farzandingiz bilan ko'proq muloqotda bo'ling. Ko'proq muloqot qilsangiz, shuncha rivojlanish yaxshilanadi. Albatta, ota-onalarga iltimosim, farzandlarimizga berayotgan telefon va gadjetlarga e'tiborli bo'laylik. Sababi, telefon va gadjetlar bolalarni ongiga ta'sir qiluvchi eng katta vosita. Uni dangasaligini yo'quvchi, diqqatini tarqoq qiluvchi narsalar albatta telefon va gadjetlarda. Barchangizga rahmat. Alohida bolalar olamiga ham rahmat aytaman, shunchalik e'tibor berib chaqirganingiz uchun. Arzimaydi. Qimmatli vaqtingizni ayamasdan kelganingiz uchun alohida sizga ham rahmat. Har bir inson hayotini yaxshi bo'lishini xohlaydi. Shu sababdan farzandingizning taqdirini o'zgartirish sizning qo'lingizda.